Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillahi ve alihi ve sahbihi ve men velah. Allahümme yessir ve la tuassir ya Rabbi ve temmin bil khayr. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve inşeyte cealtel hazne sehlen bi kudretik. La havle ve la kuvvete illa billah. Hop. Resulü Ekrem aleyhissalatu ve selamın vasfları hakkında bir neşte fasıl ottigen. Şimdi hazırda fasahatları ve belagatları gekildik. Bugünkü fasıl, bugünkü bab, Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın fasahatları ve belagatları hakkıdır. Fasahat de istilahtı, sözlerini, harflerini, yakımlisini telleşine etedir. Yok yakımsızlığını araylaştırmazdık. Şimdi sözlerde kaideni bozmazdık. Mesela, deylik, biz özümüzde bazı aytishlar var. Mesela, kışta kişmiş, pişmezmiş. Pişse kişmiş, kışmazmış, kışmazmış diye de aytish qiyin. Tilga og'ir harflarni qo'yish, ketma-ket. Yo'inki, yonma-yon lafzlarni bir-biriga og'ir keladigan qilib qo'yib qo'yishlik fasohatni buzadi. Fasohat tilga yengil eshitilishga aniq so'zlarni, harflarni tanlash bo'ladi. Fasohat qisqacha ta'rif. Balog'atchi, balog'at aytmoqchi bo'lgan ma'nosini oson va to'liq yetkazib berish bo'ladi. Fasohat nutqqa bog'liq. Balog'at ifoda, ta'birga bog'liq. Tushundingmi? Wa amma fasohatul lisan va balog'atul qawl. Tillarining fasih ekanligi, nutqlari go'zalligi, ya'ni va so'zlari shunaqa bir yoqimli terilishi va balog'atul qaul gaplarining so'zlarining balog'atliligi shu ma'noga keladigan bo'lsak, Rasul akram alayhi salatu vasallam bu bobda eng yuqori, eng afzal o'rinda edilar. Shunday bir maqomda edilarki, bilmay qolishni iloji yo'q, kishi inkor qila olmaydigan darajadagi aniq bir yuqori maqomda edilar. Yani o kişinin fasihliğini, beliğliğini bilmeyi kalışının ilacı yok. Şu kadar adamlardan acile börtüp duradı. Kanı kıydı o kişinin sözleri, gepleşleri dese, selasete tab'in. Selase diyen suhule diyen. Yani tabi yengil. Yani aytişke, o iştişke kulay. Yani beytekelluf. Ve bera'ate menzayin. Olinar yeri, yani asosi nodir. Asosi yuqori maqomda, yuqori darajadagi sifatli degani. Ijazu maqta degani jumlalari qisqa. Lafzlari yorqin, so'zlari salmoqli. Ma'nolari yetuk va durust. Takallufsiz, yani ortiqcha o'zini qiynashsiz. Edi o kişinin nutqlari. Javomiyul kalim, ya'ni qisqa so'zlar bilan katta ma'nolarni ifodalash quvvati berilgan edi o kishiga. O kishiga katta ma'nolarni ifodalaydigan, keng ma'nolarni o'zida qamraydigan qisqa so'zlar bilan so'zlash quvvati berilgan edi. Ajoyib hikmatlar bilan o kishi xoslangan edilar. Arablarning turli lahjalarini o kişi bilardılar. Ya ki o kişiye o'rgatilgan ullima deb o'qisaydi. Her bir kabilege, her bir kavmge uzunu lug'ati bilen, uzunu lahcesi bilen hitob qilardılar, gaplashardılar. Uzunu lug'ati bilen gaplashardılar. O şey lug'atda ularını maharetini ularga maharette göyanki birleşerdiler ular bilen. Başka bir lahjada gapirsalar, o'sha lahjada egalaridan o'tkizib olardilar balog'atini. Hattoki ko'pincha sahobalardan ko'plari Rasul akram alayhi salatu vasallamdan ba'zan gaplarini bir necha o'rinda gaplarining tafsirini, sharhini so'rashgan. O'zlar arab, Rasululloh bilan hamqavm, qavmdosh. Lug'atlari yaxshi bilishadi-yu. Lekin boshqa qavm lug'atini lug'ati bilan gapirgan paytlarida u qavm egalari oson tushunishgan, ammo Quraysh tushunmay qo'ygan. Quraysh o'ta keng lug'at bo'lgan. Chunki Quraysh Makka ahli bo'lgani uchun
360 ta qabila hammasi o'sha yerga kelib haj qilgan. To'qinash, hamma kelib to'qinashadigan yer bo'lgan. Shuning uchun Quraysh o'zi asli tilga boy bo'lgan. Shunaqa bo'lsa, sahobalar shunaqa bo'lgani uchun aksar gaplarini tushunishgan o'zi asli. Lekin shu holatda ham ba'zi qabilalarni, ba'zi qavmlarning lug'atlarini Rasululloh akram alayhissalotu vasallam o'sha qavm o'sha tilli egalari qanday gapirsa, o'shanday balki ularni balog'atida ulardan o'tkazib gapirgan paytlarida Qurayshiy bo'lgan sahobalar ham ba'zida tushunmay qolishgan. Ya Rasululloh, bundan nima demoqchisiz? Bu so'z nima degani? Deb qolishgan. Biz Anjonda o'yan degan so'z bor. O'yan. Ayb nuqson degan ma'noda. Ishimdan o'yan topma deydi. Oltin silsilani tahririda bo'lgan paytimizda ba'zi mavzularda munoqasha ketardi. Masalan, shu mas'ullar bilan shunda uzun bir maqola sifat shu munoqashada bir ilmiy munoqasha yozilgan paytida o'yan degan so'zni ishlatgan ekanman. Tushunishmagan toshkentliklar. O'sha tahrirdagilar tushunmagan. O'yan degan so'zni o'yan topadi deb yozganman-da. Desam tushunishmagan shuni. Men qaytarib jo'natishdi faylni, o'yanni qizartirib qo'ygan. Bu nima degani bu? Biz o'zbek anjonda lahjasida bor ekan. Qani shu o'zimizda ham bo'ladi. Ahmad Muhammad Tursun, domla Alloh rahmat qilsin, Namanganni o'ziga xos 200 ta so'z yiqqanman derdi. Namangandan boshqa hech qayerda yo'q o'sha 200 ta so'z deb aytardi. Ana shuni masalan anjonlik bilmaydi. O'yanni toshkentlik bilmaganda. Illo anjonlik bilan aralashgan qorishgan bo'lsa bilishi mumkin, lekin o'sha muharrirlar bo'lmasam tilni yaxshi bilgan odamlar. Shular tushunmagan o'yanni. Endi o'zimizni kichkina yonma-yon lahjalarda ham shunchalik bir-birimizni bilmay qolganimizdan keyin arab tili o'ta keng. Arab tilini bilish qiyin narsa. Ibn Jinni bundan 1000 yil narida Ibn Jinni arab so'zlarini sanab salkam 12 million sanagan. 11 million qancha ham so'z sanagan. Lisonul arabda jizr deydi, ya'ni o'zak harfni o'za ko'radi. Sen iqro bismi robbik desiz, qaro'a qof ro ra hamza bitta o'zak hisoblanadi. Qof ro hamza bitta o'zak. Shu o'zakdan o'nlab yuzlab kalima chiqishi mumkin. 80 mingta o'zakni keltirgan lisonul arab. Ya'ni 80 mingta o'zakdan keyin yuzlab minglab chiqadi. Ibn Jinni salkam 2 million so'zni sanagan. 12 million so'zni sanagan. Rus tiliniki 1 million 200 ming rus tilidagi hamma so'z. Rus tilidagi bor so'zlar yig'ishtirib kelsangiz 1 million 200 ming chiqadi. Ingliz tilida 600 ming chiqadi. Arab tilidagi so'zlar 1 million 200 ming, 12 million, ya'ni rus tiliga 10 barobar ko'p. Rus tiliga nisbatan 10 barobar turlanish ko'p, 10 barobar so'z ko'p arab tilida. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam arab tilini to'liq qamragan bo'lganlar. Imom Shofiy o'zi asli Qurayshiy bo'lgan. G'azzada tug'ilganlar, keyin Makkaga ko'chib o'tganlar, keyin arab tilini mukammal o'zini asli egalaridan o'rganish uchun qabilalarda yashaganlar yillar. Banu Huzaylda va boshqa. Va oxir aytganlarki, la yuhitu bil lug'ati illa an-nabi deganlar. Arab tilini Nabiy alayhissalomdan boshqa hech kim qamra olganmas deganlar. Qamra olmaydi. Har kim o'ziga yarasha, o'ziga kerak joyini o'rganadi xolos. Endi Rasululloh akram alayhissalotu vasallam o'sha hamma boshqa qabilalarning ham lahjalarini, so'zlarini, lug'atlarini, hatto nutqlarini qamray olganlar. Rasululloh akram alayhissalotu vasallamga berilgan mo'jizalardan bu ham. Chunki bunga urinmaganlar aslida. Imom Shofiy mana lug'atni egallash uchun borib o'sha qabilalarda yashayaptimi? Yo'q, Rasululloh borgan emas, Qurayshda o'zi yashaganlar. O'sha o'zlarining qavmida yashab, o'zlarining qavmi bilan yashaganlar, shular bilan katta bo'lganlar, o'shalarni tilini bilganlar xolos. Abu Bakr Siddiq bilan Rasulullohning o'rtasida farq bo'lmasligi kerak til borasida, chunki balki Abu Bakr Siddiqda ko'proq bo'lish kerak, chunki u kishi nasabshunos bo'lgan va adabiyotga ko'p berilgan, ko'p she'r yodlaganlar, qasidalar ko'p yodlagan. Rasululloh she'rga e'tibor qilmaganlar. Umrlari mobaynida 4 martamikin, 3 martamikin qofiyali so'zda aytganlar, she'r aytganlar, birovni baytini aytganlar yoki o'zlari qofiyali so'z aytganlar. O'ta kam sanoqlik darajada, barmoq to'lmaydigan darajada o'ta kam holatda qasidalarni baytlardan bitta yarimta aytganlari bor, qasida emas, baytlar aytganlari bor.
Ama Abu Bakr Sıddık radıyallahu anhu edebiyatka o'ta boy bo'lganlar. Oysha radıyallahu anhu ham 6 yaşında bütün Arap nasabını bilardim degan. Yoshligidan o'sha nasabni yodlatgan va she'rni yodlatgan, ko'p qasidalarni yodlatgan bo'lgan Abu Bakr Sıddık. Lug'at asosida, lug'at borasida Rasulullohdan o'tkir bo'lish kerak. Chunki shug'ullangan shu narsa bilan. Ammo Rasul akram alayhi salatu vasallam shug'ullanmaganlar, va holbuki u kishi hatto ashabi kiram tushunmay qoladigan lug'atlarni ham u kishi bilganlar, arab lug'atlarini, lahjalarini orasida. Arab tilida lug'at deganda lahjani aytishadi. Masalan, fihi lug'atan desak, lahjatan degan, ikki lahja degan. Shuning uchun nima Mahmud Kashg'ari Divan ul-lug'ati turk degan kitob nomi. Lug'ati turk, lahjatu turk degan. Türk tilleri diyeyim degan. Türk tillerinin lahjalarının yani Türk tillerinin divanı deb yozgan. Shunda lug'at degan, lug'at deganda biz arab tilida lahjani ham tushunamiz. Umumiy tilni ham tushunish mumkin, bir tildagi lahjalarni ham tushunish mumkin. Al-lug'atul arabiyya desa arab tili, fihi lug'atan desa fihi lahjatan degan bo'ladi. Hop, man ta'ammala hadisahu kimiki nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadislarini, so'zlarini va siyratlarini agar ta'ammul qilib o'ylasa, o'rgansa va uni tahaqqaqa ya'ni o'zlashtirsa, o'rgansa biladi mana shu narsani. Nimani biladi? Rasulullohning fasohatlarini, balog'atlarini va barcha lug'atlarini bilishlarini biladi. Va tahaqqaqahu va uni aniq anglaydi. O'z ko'zi bilan ko'radi degani tahaqqaqa degani. Nabi sallallohu alayhi va sallamning Quraysh bilan, Ansor bilan va Hijoz ahli bilan, Najd ahli bilan qilgan suhbatlari va gaplari Mish'or Hamdoni, Zulmish'or Hamdoni degan yamanlik bular. Zulmish'or Hamdoni, Tifa an-Nahdi, Qatan ibn Horisa al-Ulaymi, Ash'as ibn Qays, Vail ibn Hujr Kindi va boshqa Hazramavutning va Yaman podshohlarining Hazramavut yetakchilarining qabila boshlarining ba'zilari bilan qilgan suhbatlari, gaplari kabi emas. Ahli Hijoz bilan gapirgan gaplashgan gaplari Yamanliklar bilan gaplashgan gaplariga o'xshamaydi. O'rganadigan bo'lsangiz ko'rasiz buni. Masalan, deyaptilar, Hamdonga yozgan kitoblar maktublarini qarang. Unda sadaqalar haqida yozganlar. Nimadan sadaqa chiqarishadi? Zakotni qanday berishadi? Nimadan zakot berishmaydi? Shu haqida gapirganlar. Inna lakum firaha wa wihataha wa azazaha. Aytilarki, u haligi zamir ardga qaytadi. Yerga qaytadi ya'ni. Uning balandliklari, baland yerning baland joylari, adirlari demoqchilar. Wa wihataha qattiq yerlari, pastqam, ya'ni balandliklari va pastqamliklari degani. Azazaha degani qattiq yerlar. Ya'ni ishlanmagan bo'ladi-yu, atrof ishlangan yerning atroflari ya'ni. Ishlanmagan yerlar degani. Ya'ni balandliklar, pastqamliklar va ishlanmagan yerlar hammasi o'zingizniki. O'zingizniki hammasi. Ta'kuluna ilafaha va tar'una afaaha. Ya'ni chiqqan ekinini o'zingiz yeysiz va egasiz yerlarni o'zingiz ishlatasiz. O'sha yerlarda mol qo'yingizni baqasiz degan. Egasiz o'tloqlarda mol qo'yingizni baqaverasiz, o'zingizniki degan ya'ni. Ya'ni biz ana u yerdan unib chiqqan narsangizga tegmaymiz. O'tloqlaringiz o'zingizniki degan qissa qilib aytgan. Lana dif'uhum lana min dif'ihim istaqamizlarda wasaram wasiramihim ma sallamu bil misaqi wal aman. Dif dan murad tuyani bolasi, tuyalar. Tuyalardan o'zi dif deb isinish uchun ishlatiladigan narsani aytadi. Lakum fiha dif'un. Oyat kalimada keladi. Odatda tuyani terisini isinish uchun ishlatishgan. Bizda ham haligi masalan shu etik yasaladi teridan, junli etik bo'ladi. Postin kiyishgani
Bu tüyeler şuna kadar, tüyenin terisinden şuna işletişken. Postan kılışken, etik kılışken. Hocam çünkü tüyeni dif deb ateşken yani postun deb ateşken göyan ki. Tüyeden siramdan murat ghanem, koy. Et, koy, içki, içki koy. İçki koydan ve tüyeden bizge ortadaki misak, ahdlaşu ve amanet yüzesinden birgenleri buladı halas. Koyanı uzlarındık. وَلَهُمْ مِنَ الصَّدَقَةِ الثِّلْبُ وَالنَّابُ وَالْفَصِيلُ وَالْفَارِضُ Ularga sadakadan silb, nab, fasil, faris hammasi o'zlarining. Nima degani bu? Silb qarigan nor tuya. Qari nor tuya. Nor tuya erkak. Erkak tuya nor tuya deydi bizda. Qari nor tuya. Nab qariya tuya. Urg'ochi ya'ni. Fasil sutdan endi chiqqan tuyaning bolasi. Bota farid bu katta tuya, ya'ni yetilgan degan. Ya'ni tuyasini qari erkagi yo'q. Qari tuyani modayu nari. Kichkina tuyasi yo'q, katta tuyasi sadaqadan o'zlariga qoladi. Waddajinu wal kabshul hawri aw hawari. Waddajin degani uyda boqilgan hayvonni aytadi. Qo'y, mol va hokazoni uyda yem bilan boqqanlarini dojin deydi. Tovuq ham kiradi uning ichiga. Uy hayvonlari, uyda boqilgan, yemlangan hayvonlar va havari kabish ham, havari qo'chqor ham o'zlariniki. Havari qo'chqor degani, havari o'sha davrda qo'yni terisidan tikilgan, yasalgan, qilinadigan kiyim bo'lgan, postunga o'xshagan. O'sha postunga o'xshagan kiyim maxsus qo'chqorning terisidan bo'lgan. O'sha qo'chqorni postini bilan ajratishgan. Ya'ni havari qo'chqor degani postin qilinadigan qo'chqor degani. Tushunarlimi? Ya'ni o'zlarini qo'ylari-yu uyda boqqan qo'yi-yu qo'chqorlari hammasi o'ziniki deyapti. O'zlariga qolad sadaqada. Va alayhim fiha as-solih wal qarih. Bu sadaqalarda ularning zimmasida nima bor? Solih va qarih bor. 5 yosh, 6 yosh ot degani. Solih yoki salig'am deydi. Ot. Bizda haligi donon, kunon degan ismlar bor. Ot buxorlar biladi. O'shunga o'xshagan ismlar bular. Misol tariqasida aytayaptilarki, mana shu lug'atlarni Quraysh bilgan emas. Hozir biz aytayotgan, tarjima qilayotganda biz sharhdan ko'rib aytayotgan narsalarni Quraysh bilgan emas. Solih nima, qolih nima? Ha? Masalan deylik, silb nima, silb, nob nima bilmagan. Ular boshqa so'z aytishgan buni o'rniga. Ammo Rasul akram alayhi salatu vasallam yozdirganlarida nimaga kotibga shuni aytib yozdirganlar sahobalar tushunmagan. Bulardan murod nima deganda keyin sharhlab berganlar. Yana Nahdga aytganlari Banu Nahdga ya'ni Banu Nahd haqida aytganlar. Banu Nahd qabilasi haqida duo qilganlar. Allohumma barik lahum fi mahdiha va mahdiha. Mahd degani xolis degani bizda bu lug'atda bor o'zimizda. Bimahdi ixtiyarihi, o'z ixtiyori bilan, xolis ixtiyori bilan, sof ixtiyori bilan degan. Bu yerda mahddan murod toza sut degani. Fi mahdiha toza sut, mah ha bilan bo'lsa toza, xolis degani mahd xo bilan bo'lsa u separatorga solingan degani, biz tilimizda aytganda urilgan degani. Mazqiha mazq deb suv aralashtirilganini aytadi. Arablar suvni sutga suv aralashtirib ichishgan. O'ta yog'li bo'lib ketganda yengillatish uchun suv aralashtirib ichishgan yoki sotishgan. Bu yerda Rasul akram alayhi salatu vasallam ularni chorvalarini haqqiga sut mahsulotlarini haqqiga baraka so'rab duo qilyaptilar. Banu Nahdga haqqiga. Allohumma barik lahum fi mahdiha va mahdiha va mazqiha deganda Parvardigor ularni shunday sog'ilgan yangi sutga ham haligi ishtovdan o'tkazilgan sutga ham suv aralashtirilgan sutga ham baraka bergan deyaptilar. Va ba'z ro'iyaha fi dasri. Cho'ponini boy qilgin degan. Cho'ponini boy qilgin, chorvasiga baraka bergin degan. Va fujur lahu samada. Samad deb ozgina suvni aytadi. Oz suvni yerdan buloq qilib otiltirib bergin, ya'ni suvi oz ko'paytirib bergin degan. O'z suv ularda suv kam, shuni endi ko'paytirib
buloq qilib otib bergin. Va baliklahu fil mali wal walad. Va uning moliga va avlodiga baraka bergin. Kim namoz o'qisa musulmondir. Kim zakotni bersa yaxshilik qilguvchidir. Kim la ilaha illalloh Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik bersa u muxlisdir. Ya'ni shirkdan xalos bo'lgan yolg'iz Allohga yuzlangandir. Kayatlarki lakum wada'i'u shirk. Ya bani nahd, ey banunat, sizlarga wada'i'u shirk degani wada ya'ni ikki xil sharhlashgan wadi'adan yoki wadi'dan deb. Wadi'dan bo'lsa ahdlashuv bo'ladi. Wadi'adan bo'lsa omonat bo'ladi. Wadi'a omonat. Wadi' ahdlashuv. İslam'a geldiler, aldıngi, İslam'dan aldıngi cahiliyet devrede, müşrik peytinizde ki amanetleriniz o zizniki, vadi'den bosa, vadi'ye. Vadi'den bosa, ahdlaşuğunuz o zizniki diyen. Yani müşrik peytinizde başka kabileler bilen ya ahdlaşuğunuz bosa, devam ettir orasılar diyen. Vadi'den bosa. Ama vadi'den bosa, vadi'ye. O köplik, ya vadi'den ya vadi'den çıkışı mümkün diyebdi. Vadi'dan bo'lsa ahdlashuvingiz o'zingizniki degani bo'ladi. Vadi'dan bo'lsa o'sha vaqtda bir-biringiz bilan omonat olib bergan bo'lsangiz, omonatlaringiz o'zingizniki. Uni davom ettirishingiz mumkin degan. Va wada'ul milk. Shuningdek, boylikdagi, egalikdagi vazifalar ham o'zingizniki. Yer yer sizniki emas, shu yer o'zingizniki o'sha yer. Biz olmaymiz uni degan. Kimni mulki qanday bo'lsa, shunda o'zida qoladi. وَلَا تُلْطِتْ فِي الزَّكَى Zakatını zakattan baş tartmayın degen. Ve hayatta egrilik kılma. Namazda, namazdan dengeselik kılma. Bana şu nasihatlerine etkiler ahirada. Yani zakatını verin, zakattan baş tartmayın ve egrilik kılmayın hayatta. Ve namazdan dengeselik kılmayın, namazga dengeselik kılmayın. وَلَا تَتَثَاقَلْ degeni, namazını ağır tüyme degeni. Namazını ağır tüyme degeni. Yani namazdan oturup kılma degeni. Yine başka mektublarda ettiler ki, vazifede farizeler var. Yani zekat var degeni. وَلَكُمُ الْفَارِضُ وَالْفَرِيشِ Fariz doğru oladı. Fariz yaşı ötken tüyede, yoki singan, singan tuya. Bir yeriga bir shikast yetgan tuya. O'zi la faridun va la bikr deganda farid degani keksa kattani aytganda. Bu yerda iroda qilingani keksa chorva, mol yoki tuya. Farish bo'lsa yangi tuqqan bir haftalik hayvon, ya'ni tuqqaniga bir hafta bo'lgan. U ham zaif bo'ladi. Va zul aynan ar-rakub Zul'inan ar-rakub degani minishga moslangan, yuganlangan degan. Aynan deb yuganni aytadi. Zul'inan degani yuganlangan degan. Ar-rakub degani minishga moslangan degan. Wal faluwud dasis. Shuna qamsilarda ham? Dabis ekana. Wal faluwud dabis, ya'ni qaysar bo'ysunmas toychoq degan. Dabis deb qaysar bo'ysunmas deydi. Asav deydi bizden. Asav toychoq ham. La yumna'u sarhukum ve la yu'dadu talhukum. Sarhdan murad ot olan. Ot olaningizdan tosilmaysiz. Yani ot bemalol hayvoningiz otda turasiz, biroq qarshilik qilmaydi bunga. Shuningdek, talh deb tikanli daraxtni aytishgan, o'sha o'zlarini Yaman yurtidagi. Tikan daraxtlaringizni ham biroq yulib olmaydi. ولا يحبس دروكم يعني سوت محصولاتingizga ham biroq aralashmaydi. Soqib o'zichuras. Soqan narsangiz biroq olmaydi. Modamiki ma'lam tudmirur rimaq, modamiki ichingizda munofiqlikni yashirmayotgan bo'lsangiz, ya'ni nimanidir yashirib qolmayotgan bo'lsangiz, bo'ldi. Otakulur ribaq, ribaq deb ribqoni ko'pligini aytadi, ribqo deb tugunchalari bor arqonni aytadi. Odatda hayvonni bo'yniga yoki qullarni bo'yniga ham solishgan. Hayvonni bo'yniga soladi tugunlik arqonni. Qimirlamaydigan bo'ladi. Makka mushaydida.
Odatda ahdni bir-bir bilan kishi ahdlashsa, xususan islomda ham kishi o'zi ahd bersa, ahdlashganda uni go'yanki bo'ynini topshirgan bo'ladi birovga. Men sizga ahd bersam bir narsada. Men zimmamga bir narsani olgan bo'laman. Zimmaga oldi degani go'yanki bo'ynini topshirdi deganida o'sha narsada. O'sha zimmani yechish, ya'ni ahdni buzishni arqonni uzish deb aytishgan. Ma'lam ta'kulur ribaq degani bo'yningizdagi o'sha ahd arqonini yeb qo'ymasangiz, ya'ni ahdni buzmasangiz degan. Bizni qisqaroq aytganda ahdni buzmasangiz, soddaroq aytganda. Modomiki munofiqlik qilmasangiz, ahdni buzmasangiz, yuqoridagi aytilgan hukmlar sizga. Man aqarra falahu al-wafa'u bil-ahd bil-ahdi wadh-dhimma. Kimiki mana shu ahdlashuvni iqror qiladigan bo'lsa, unga vafo, ahdga vafo qilinadi va zimma ham ahd degan o'zi. Ahdu va ahdu va'dalarga vafo qilinadi. Kimiki agar bosh tortsa, fa alayhi ribwa, uni tepasiga yana qo'shimcha jazo bor, soliq bor ya'ni deb aytganlar. Voyil ibn Hujurga yozgan maktublarida ilal aqyal ilal aqyal il abahila, ya'ni aqyal degan asiyat degan, ya'ni qavmda gapi o'tadiganlarni aytadi, boshlar, qavm boshlar, abahila deb qavmni podsholarini aytishgan, ya'ni qavm boshlarga, qabila boshlarga va podsholarga qaratilgan deb aytganlar xatlarini. Wal awra al mashabib, awra bizda hozir ro' ibora, hozir lug'atda shuni maqluba va bilan ro' almashgan. Ro'i' deb qo'yadi-yu, ro'i' ro'a degani ajoyib degan ma'noda. O'zi arablarda ko'p keladi, almashib keladi harf. Harfni o'rni almashib qolishi bor. Bitta lug'atda bir-biridan almashadi. Bizda hali o'xshaydini o'xshaydi deydi-yu, namanganliklar shunga o'xshagan. O'xshaydi bizda fasih lug'atda, adabiy lug'atda. Namanganlar o'xshaydi deydi. Shim bilan x bilan xni almashtiradi. Xuddi shunga o'xshagan almashish bor arablarda ham. O'sha arwa, awra bitta narsa bu yerda. Wara, ya'ni ro'i' degan, ro'a degan bitta narsa. Al-awra'il mashmas, al-awra'il awra degani ko'rkamlar degan, ko'rinish ko'rkam erkakni aytadi. Mashabib degani keksalar degani. Sochsoqol oqargan. Ya'ni biz tilimizda aytganda nuroniy oqsoqollar degan. Al-awra'il mashabib nuroniy oqsoqollarga qaratilgan degan. O'shalarga qaratilgan maktubda aytadilarki, fitti'ati shatun, ti'a deb 40 ta qo'yni aytadi. 40 ta qo'yda bitta qo'y zakot. Fitti'ati shatun. La muqawwaratul al-yat. Terilari osilib qolmagan degan. Ya'ni qariya bo'lmasin, beradigan. Zakotga beradigan. Wala dinak, semiz ham bo'lmasin, ya'ni eng yaxshi qo'yni olinmaydi, balki o'rtachasi olinadi. Masalan 40 ta qo'y bo'lsa, orasidan eng semizini tanlab olinmaydi zakotga. O'rtachasi olinadi, to'yinki o'sha molning egasiga zulm bo'lmasin uchun. Imro'atun dinak degani semiz xotin degan. Dinak ular lug'atida. Wala dinak degani semizi ham emas, ya'ni qo'yni semizi olinmaydi, 40 ta orasidan o'rtachasi olinadi. Va antu antu degan a'tu degan nun ayn nurida ishlatilgan. Va atu sabjata as-sabja as-sabjata degan al-wasata degan o'rtachasini berasizlar degan. O'rtachasini beringlar. Va fi suyubil khumus. Suyub degani kanz degani. Va fil kanz va fil kanzil khumus bana Buxoriyda keladi. Ya'ni ko'milgan dafinada ko'milgan boylik bo'ladi dafina. Dafinada 5 dan biri olinadi. Siz masalan bir yurtga kirib, o'sha yurtdan bir dafina topib olsangiz, 5 dan birini davlatga topshirasiz, to'ri o'ziga qoladi. Omanzana min bikrin min al-bikri degan. Alif lam bor bizda, alhamdu degan alif lam. Yamanliklar shu lamni mimga almashtirib o'qishgan, aytishgan. Alhamduni amhamdu deyishgan. O'sha yamanning lug'ati min bikrin degani min al-bikri degan. Agar bikr degani ya'ni turmush qurmagan erkak ayol. Turmush qurmagan erkak ayol yoki erkak ayol. Agar zino qilsa fasqauhu darra uring. Undarraling. Uring degani saqa ur degani. Fasqauhu mi'atan 100 darra uring.
وَاَسْتَوْفِضُوهُ diyene nefi kılın yani. Yani sürgün kılın diyen. اِسْتَوْفِضُوهُ sürgün kılın. وَمَنْ زَنَى مِنْ سَيِّبْ فَضَرِّجُوهُ بِالْاَضَامِيمِ. Eğer aile kurgan erkek yayın ki ayol zina kıladigen bose, onu taşlar bilen kange bilen. Darrijuhu diyen kange bilen diyen. Adamim, ahjar yani taşlar diyen. Ve la tavsime fid din. Tavsim diyen futur diyen. Yani ne diyemiz biz dilimizde? Beyparvalik kılış. Dinde beyparvalik kılış yani ki boşaşış yok. La tavsime diyen, la tefturu diyen. Boşaşış yok dinde. Yani boş kemen. İçi zarıp koyuvarmayın zinakar. Cezasını yesin diye. وَلَا غُمَّةَ ف۪ي فَرَائِضِ اللّٰهِ. Allah farz kılgen derselerde bir derseni, birer derseni yaşırıp kalış yok. لَا غُمَّةَ diyen, لَا اَسَّتْتَرَ diyen. Yani yaşırıp kalış yok. وَكُلُّ مُسْكِرٍ حَرَامٍ. Her kendi meskılı için derse haramdır. وَوَاِلُ بْنُ حُجْرٍ يَتَرَفَّلُ عَلَى الْاَقِيَالِ. Yani Vail ibn-i Hucr'ını sahne yaptılar ki, kabile başlarının tepesine Vail ibn-i Hucr reis buladı. Yeteraffel degen reis buladı. Baş buladı. Kabile başlarının tepesinden hem baş buladı. Vail ibn-i Hucr. Dip şimdi mektup yazgeller. Aynı hâzâ min kitâbin min kitâbihi li Anas'in fîs-sâdaqati el-meşhûr. Anas ibn Malik raziyallahu anhudan rivayet kılınan hadis var. O şende sadakalarını etkiler. O şen bilen men Ebu Hazır'da etilgen hadisini soruşturup görgün. Kanaka birbirinden farkı var. Bu Lerge Anas ibn Malik'in hadisi Resulullah'ın üzerinde lügatı hoş. Ama bana bu yukarıda ötken sözler فَدَرِّجُوهُ بِالْاَضَامِيمِ لَا مُقَوَّرَةً وَلَا مُقَوَّرَةٌ وَلَا دِنَاكٌ. Bunlar Arap Kureyşler bilmeyen bunu. Bu Yemenlilerin lügatı bu. Onların o özlerinin lügatı da onlar bilen gepleşkenler. Hatta ashab-ı kiram Kureyşi yapıp sorup kalışken bu nöme degeni, bu söz nöme degeni. Bunların Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam onlardan birer kişinin ap gelip örgenip etkenmezler. Belki birinci gelgenle, birinci görüşkenle yapılır örgenle. Bu Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın mucizelerden ve bu hem fesahatlerden. O şey Yemenli tiride hem Yemenliklerden otkız var gelirler. Mesela bizge her kanda insan, ozu bir lehçeki örgenken olsa, ozu İngilizce tilinizdeki ikinci lehçede yapılıştan göre begona tilde gapirish osonroq. Chunki u narg'i til hamma so'zi begona bo'lgan uchun sizni tortib ketadigan jihati bo'lmaydi. Lekin siz o'zingizni tilingizdagi lahjada gapiraman desangiz, o'zingizni lahjangiz tortib ketadi. Masalan, alhamdu lillahi robbi desangiz, o'zbek lahjasida tortadigan birorta so'z yo'q. Siz so'zni shuni boricha o'rganib olasiz. Ammo siz uni o'zingizni tilingizdagi boshqa bir lahjada aytmoqchi bo'lsangiz, masalan, turk tilida hamdu sanalar desa, hamdu sana deyman desangiz, hamdu sanaga ketib qoladingiz o'zingiz o'zbekcha nutqingizga. Boshqa lahjada gapirish, boshqa tilda gapirishdan qiyin bo'ladi vaqti kelsa. Chunki o'zingizni lahjangiz yaqinligidan tortib ketib qoladi. Rasul akram alayhisolatu vasallamda o'sha yamanliklarni yoki boshqa qabilalarni qaysi qabila kelsa o'sha qabilaning tilida o'sha qabilaning o'zining nutqidaqa yoki ularning eng fasih balig'laridan ham o'tkazib gapirishlari bu kishining mo'jizalaridan va u kishining kamolotlaridandir. U kishidan boshqa biror kishiga muyassar bo'lgan emas. Lamma kana kalamuha ulai ala hadha al-had wa balagatuhum hadha an-namat wa aktharu isti'malihim hadhihi al-alfaz ista'malaha ma'hum liyubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim وَلِيُحَدِّثَ النَّاسَ بِمَا يَعْلَمُونَ. Mana bu kabilelerinin gepleri mana şu tarzda bugenden keyin, balagatları mana şu yüzünde bugenden keyin, onların istimalları mana şu lafızlarını adetli işletip örgengenlerden keyin, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam onlar bilen birge o sözlerini bir kıl işletip gösterdiler. Ta inki adamlarga onlarga nazil kılıngan narsani bayan kılıp verişleri uçun bu kişinin risalet vazifeleri bu adamlarga o'zlari bilgan lug'atda gapirishlari uchun shunday qilardilar. Eshitayotganlar qiynalmasligi uchun o'z vazifa olayotganlar. Shuningdek deydilar, yana Atiyata Sa'diyga aytgan hadislarida, so'zlarida ham bir hadislari bor. Shunga o'xshagan ishlatilgan so'z.
اِنَّ الْيَدَ الْعُولِيَ هِيَ الْمُنْطِيَ مُعْطِيَ diyen. Aynı nun gelmeştiriş bu. Yukarı kol o birgücüdür. Birgücü kol yukarıdır yani. Amirinin hadisi de bu ise ukşetken ki Resulullah sallallahu aleyhi devam ederken وَالْيَدُ السُّفْلَ هِيَ الْمُنْطَاهِ مُعْطَاهِ yani. Kuyu kol berilgen, ata kılingen, ata algen koldur. Birgi uç kol yukarı, algı uç kol kuyu, pes degen. Atiyyat-ı Sa'diye dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge özümüzü luatımızda yapırgendiler de betken. Yani Amiri'nin hadisinde keledi, o kişiden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, den o kişi sorugen peyitte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sel anke degenler. Yani sel anke degeni biz hazır ki lügatta Arap dilinde. Sel anke degeni uzun hakkında sonra degeni olup çıkadı. Lekin onların dilinde amma şi'te degeni bugün. Sel anke degeni amma şi'te. İsteganini sonra. İsteganlarsan hakkında sonra. Sel anke sel amma şi'te degeni. İsteganlarsan hakkında sonra degeni. Bu Banu Amr'ın lügatıdır. Banu Amr'dan gelgen kişiye şunu diye hitap kılıyorlar. Şimdi bu yukarıda ötkenleri garip lügatlarga, noyob kelimelerge ve Arap dilinin hemen lahzalarga ege bugünlüklerini kursatadigan rivayetler. Şimdi adetteki özlerinin gapları, özlerinin Kureyş lügatları da bugün. Oşende, oşa tilini özdeki Kureyşi lahzadegi gaplarını hem örgene digen bosek, fasahatları yarkın körüne. Kur'an-ı Kerim hem birinci fakat Kureyş lehcesi de nazil buyur. Hicretin 6-7 illerine varıp başka kabilelerden Müslümanlar kele başlayan peyti de onlar gelip nutuk kumakçı bulsa Kur'an-ı Kerim'e tülü kim egen? Şunda Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Allah subhanahu ve teala'dan dua kılıp sonra gelirler Kur'an-ı Kerim'in başka lehzelerde, başka lügatlerde hem okuşki izin verişinde. Cebrail aleyhisselam ortada elçi olup barıp yiyenler ikte, üçte bolup barıp yetti harifte okuşka izin verilgen. Yetti harifte okuşka izin verilgeni ulamalar yetti hariften murad nime degen de türlü kavullerine yetişken lekin meşhuru ve makbulu ve vakıge doğru kelediyeni yetti hıl geçe degen. Hemme harifte had bitti sözde yetti hılmez. Bitti sözde yetti lahce geçe okuşları mümkün. Şimdi bizim vadduha fetha bilen. Vadduha teqlil ya ki imale-i suğra bilen. Vadduha imale-i kubra bilen. Okuş misal için. Yani ki aynı hatta hinne İbn-i Mes'ud'na raziyallahu anh'un kabilesi hatta ayin diye okuyan. Hatta hinne hatta ayin diye okuşken. O şu yetti harf geçe, yetti harf ki izin verdi degenler, Kur'an-ı Kerim yetti harfte nazil oldu degenler. Şimdi o şu harf ne içi de, o şu bitti mananı ifadeler için, lügatlarını, lehzelerini, türlü içe telaffuzu var. Şu bilen birge, bazı sözlerini özgârişi yan var. Bablarını özgârişi. Bu annesten müzekkerge, ya'melundan ta'melunge uçuşu. Yani ki muhatabdan, tekellim yani, ya ki gâibke uçuşu. Yani ki köplüden birlik ya bazı mesela diyelik beyinatin, beyinatin köplük bilen birlik gelmesi. Ve hakaza türleri var. Yani ki sarıftaki bablar almasadı. Katalu, katalu buluşu mümkün. Bana şu özgürlüklerim kredi. Bu hem mesela Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ya özleri okup eşitirgenler. Yani ki sahabe-i kiram okuyan peyitte tasdiklep takrir kıyanlar. Şu bilen sabit bugün. Kıraatlar. Ana şu kadar türlü için okuşka izin veriyen Allah-u Teala. Yetti harifke izin verdi diyenler. Köpçülü yetti kıraatını yetti harif deyip düşünün koyan ona kımaz. Kıraat başka nasıl? Kıraat o. O şu yetti hariften yetti hariften bir neçelerini bir tanesini telleydi bir tanesi sözde. İkincisi de ikincisini telleydi. Üçüncüsü de bir tanesini telleydi. Şimdi kılıp tizilgen tizmeni kıraat değil. 7 kıraat hoşuna kalıp şekillenken. Ondan ki 3'te kıraat koşuluyor. 10'te kıraat meşhur hazır. Ama Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam özlerine birinci nazil bugün de ta o şu hicretin 6.
yettinchi yillarigacha boshqa qabilalar kelib ularga ham oson bo'lishi uchun yengillik yaratilmaguncha faqat Quraysh lahjasida nozil bo'lgan Qur'oni Karim. Endi bu kishi aytyaptilarki, kitobga qaytadigan bo'lsak, o'zlarini odatdagi gaplarini qaraydigan bo'lsak, u kishini odatdagi gaplarini fasohatlari bor, va fasohatuhul ma'lum. Ma'lum fasohatlariga keladigan bo'lsak, va jawami'u kalimihi. Jawami'ul kalim, ya'ni qisqa so'zlar bilan katta ma'nolarni ifodalashlariga va ma'sur, ya'ni rivoyat qilingan hikmatlarini qaraydigan bo'lsak, bu borada ulamolar, odamlar devonlarni, ya'ni bir qancha kitoblarni bitganlar, Rasul akram alayhisolatu vasallamdan sodir bo'lgan bu so'zlarni, lafzlarini, va lafzlari jumiat fi alfaziha va ma'aniha al-kutub. Bu lafzlar va ularning ma'nolari borasida kitoblar jamlangan. Wa minha ma la yuwazi fasahatu fasahatan wa la yubara balagatan. Ma la yuwazaya. Ana shu Rasul akram alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilingan so'zlarni orasida shundaylari borki, fasohatda biror bir so'z unga teng kela olmaydi. Balog'atda birortasi u bilan bellasha olmaydi. Ha, ma la yuvaza teng kela olmaydi. Ha, va la yubara bellasha olmaydi. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, Rasul akram alayhisolatu vasallamning so'zlaridan المسلمون تتكافأ دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم وهم يد على من سواهم. Aytdilar ki musulmonlar qonlari tengdir. Eng quyilari ham ahdni zimmaga ola oladi. O'zlaridan boshqaga qarshi hammalari bitta qo'ldirlar. Bu nima degani? Musulmonlar qonlari tengdir degani, ya'ni qulmi, hojami, boymi, kambag'almi, arabmi, ajammi, farqi yo'q. Bir kishi birovga jinoyat qilsa qasos olinadi. Qo'lini kessa qo'li kesiladi. Ko'zini o'ysa ko'zi o'yiladi. Qatl qilsa qasos olinadi. O'zi o'ldiriladi. Illa endi o'sha jinoyat chekkan, jabrdiyda agar kechirsa kechirishi mumkin. Ammo bu endi ulug' odam palonchini uni o'ldirib qo'yibdi, endi bu arzimas odami uchun uni muqobilida uni qasosiga ulug' odamni o'ldirib yuborsak bo'lmaydi degan tabaqalanish yo'q dinda, islomda. Islomni ulug'ligini ko'ryapsizmi? Islom shunaqangi birlashtiruvchiki insoniyat ikkiga bo'ladi xolos, musulmon va nomusulmonga bo'ladi xolos, boshqalar minglarga bo'ladi, urug'chilik bilan bo'ladi, irqchilik bilan bo'ladi, mahalliychilik bilan bo'ladi, turli da'volar bilan, chiroyli shiorlar bilan, yoyinki obro' e'tibor bilan bo'ladi, mol davlat bilan bo'ladi va hokazo. Hatto diniy tabaqalanish mana nimalarda, hindlarda o'ta kuchli, brahmanlardan tortib, brahmandan tug'ilib qolsa bo'ldi, shu yuqoridan avloddan tug'ilib qolsa bo'ldi, sig'inaveradi o'shanga, palonchini bolasi bo'lsa bo'ldi. Tabaqalanishlar insoniyatni halokatga olib kelayotgan hamma musibatlar, juda ko'p musibatlar, ya'ni ana shu tabaqalanishdan kelib chiqadi. Islomda yo'q, shunaqa narsa yo'q. Bir amir bir qo'lni nohaqdan ursa, o'sha amir kaltaklanadi, o'ziga yarasha jazo ta'zir oladi. Ammo qasosga kelsa qasos olinadi. Al abdu bil abdi wal hurr al hurr bil hurr wal abdu bil abdi deb kelgan oyatda shu. Ya'ni ilgari hur agar qulni o'ldirib qo'ysa, qulni muqobilida hurni o'ldirish bo'lmagan. Hurku, qul endi bu matoku, bu hur insonku butun deb hurni o'ldirishgan emas. Ammo shariat yo o'ldirasan degan. Tatakafa udimahum shu. Agar biri ikkinchisini o'ldirib qo'ysa, qasos olinadi. O'ldiruvchi hoja bo'lib yoki hur bo'lib o'ldiriluvchi qul bo'lsa ham bari farqi yo'q, o'ldiriladi. Bu naqadar adolat, qo'l ko'rasin, bitta so'z tatbiq qilib ko'ringda. Tatakafa udimahum, o'zini tatbiq qilib ko'ring, qolganiga o'tmasdan hadis. Bu so'zni ulug'ligi shu yerda. Rasul akram alayhisolatu vasallamni
Cevamiul kelim, kısa sözler bilen katta manalarını ifade kılışları söylemeyin ki çırayla hikmet deyip oylamayın. Fakat yok. Tatbik görseniz hayatın bir tamamını göz akıp taşıyordu. Uzun uzun çırayla gaplanmaz. Kısa gap. Lekin tatbik kılışsız hayatta hemen cephasına girer. Bu katta uzgarış verir. O da katta uzgarış verir. Tatbik kılışsız. Biz hakkımız tatbik kılmış halas. Müslümançılıkımız yolu bir şey yerdi. Görünüşte Müslüman oluramız. Tatbik kılmadığımızdan ki İslam bizde yaşamıyor. Başkalar tatbik kılıp görüp mesela İngiliz kanunçuluğu bitti asasi mebde dediğimiz asasi nazariye asasıdır başlangıç. Adalet degen. Adalet degen tenglik degen nesnenin koyuyor halas. Lekin doğru tatbik kılmadığımız cahilleri ko. Ama şu adalet nazariyesinin ortadan dünyada kanunçuluğu da en iyi teşkilerden bitiriz. Belki en iyi teşkilisi orada hazır. O şey adalet İslam ne oluyor özü aslında? Biz neki amal kılmamız? Yapırıp, çırali yapırıp, bakır koyuyoruz, neki kapkete oluyor. Bana, Müslümanlar onlarını kanıttın. Hiç kaçan bir adam ikinci adamla cevr kılıp, hiç neresi olmadığında geçişki hakkı yok. Elbette cezasını görüş gerek. وَيَسْعَى بِذِمَّتِهِمْ اَدْنَاهُمْ Yani, en kuyuları, yani, mesela ilgeri hazır ham var, bazı bir katta adamlar kafil bo'ladi. Mesela bir kişiye kafil bo'ladi. Hatta namusulman ge. Balancı namusulman. Şu adam ki men kafilman. Kirib şehirde işini bitkiz basın. Deyip men tur beremem misal. Halbuki o düşman tamamından keyin bo'lishi mümkün. Mesela deylik. Düşman tamamından bir kişi kese. O adam yaxshi karşı alınmaydı. Lekin aradan özümüz aramızdan. Öke şu. Müslümanlardan, yurttaşlardan bir test durup bu adam ki minke filmen deyse kırgızıladı o şu adam. O amanda türedi. Hiç kim onge tecavüz kılmaydı. Hazıran bak. Çünkü o şeyin kefalet. Mesela hazır Kereye'ye barmakçı bu siz. Kereye devleti bizim intikalarda Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan şunlarda her mesele işçi halk deyip karaydı. Kegen ki adam bir de işçi olup kaladı deyip. İktisadımızda salbi tasarruf gösterdi o dedi. Biz fakat ruhat bilen malum adetde kirgizişimiz gerek. Artıkça adet kirmesiz gerek ve kelimesini çıkarmışımız gerek dedi. Ama kop geçse bir karşı işçi. O cemiyetke yük bölen. Hocam için işçi hemen ruhatta buluş gerek dedi. Lekin başka Nigeria'dan ki yani bize şu mintakadan bargenler la kanunu ravişte kop geçer diye plebs yapılır. Ya kir bölen. De uyardı işleydi ki. Onların iktisadiga salbiy maqal ta'sir qiladi. Shunda ular shuning uchun hozir ular viza berishda o'ta qattiq qilib qo'ygan. Illo kimdir kafolatga olsa beradi. Qaysi kompaniya kafolatga oladi yoki bir shirkat kafolatga oladi. Aytadiki, men shu odamni kirib Koreyada qolib ketmasdan viza tugaganda chiqib ketishiga kafilman deydi. Kafolat yozib beradi. Ammo bu odam o'sha odam ushlanib qolsa, ana odam jarimaga tortiladi. Kafolatga olish hozir ham bor. Endi shunda masalan hozir katta-katta kompaniyalar kafolatga oladi, hamma ham ola olmaydi. O'shani sa'a as-sa'yu bizimma deb shuni aytadi. Birovni kafolatga olishda aytadi. Wa yas'a bi zimmatihim adnahum degani musulmonlarni eng quyisi ham boshqa birovni kafolatga olish haqqi huquqiga ega. Faqat obro'li odamlargina kafil bo'lsa biz uni rioya qilamiz u obro'li odam kafil bo'lmasa e'tiborga olmaymiz demaymiz biz deyaptilar. Adolat ko'ryapsizmi? Qonlari teng bu degani bu degani obro'si ham teng degani. Ya'ni huquqiy obro'si albatta ma'naviy emas, huquqiy obro'si teng degani. Adolat ko'ryapsizmi? Eng quyi musulmon qanday bir kafolatga olarsa bir en kuyu yukarı insan sana padişah, vazir misal için yani ki katta kampanyanın rahbarı bir insanını kefaletke alarsa kanaka. Çünkü devlet kanda işansa katta kampanyaya gel ki vazir gel. En adli musulmanın şunu detayını. Adalet görüyorsun. Devletini halkı işan için görüyorsun. Halkını devletke sadakatini görüyorsun. Kanı bizde şu. Bana bu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı büyüklüklerden koygen kaidelerini ne kadar nazikliği ve yetkiliğinden görüyorsun. Ve hum indi bu
o'zaro qoidalari, qonlari teng, ya'ni huquqlari teng degani, biz tilimizda hozir teng huquqli deydimi? O'sha. Endi ikkinchisi va hum yadun ala man siwahum. Boshqalarga nisbatan ular o'zlari bir qo'ldirlar, ya'ni bir yoqadan bosh chiqaradilar. Ya'ni tashqaridan bir bosqinchi kelib tursa, qabilama qabila bo'lib, amirlikma amirlik bo'lib talashyotmaydi. Tashqaridan kelayotgan kuchga qarshi bitta urushadi ular degan. Shuni tatbiq qilmaganimiz uchun biz kim mustamlaka bo'lganmiz? Qo'qon xonligi, Amir xon, Buxoro xonligiga bo'sunmaydi, bu unga bilan chiqisha olmaydi. Mayli bo'sunmasin, lekin qarshi dushmanga qarshi birlashish kerak, birlashmagan. Qo'qon muxtoriyatini bu yerda tutsa, u yerda yam qolib ketgan millat talashib. Natijada hammasi keyin mana bir asr zulm ko'rdi o'sha millat hammasi. Hammamiz zulm ko'rdik, bir asr. O'sha birlashmaganimizni, mana shu hadisga amal qilmaganimizni kasofatiga. Hozirgacha shu. Hozirgacha qaydaki bir biz musibat ko'rayotgan bo'lsak, bilingki, sunnatdan nimanidir yo'qotayotgan bo'lamiz. Faqat biz sunnat deganda misvak, soqol, salla, chopon bilan olaveramiz. Rafiyadan. Mana sunnat mana u bo'ladi. Shunga amal qilmaganimiz uchun hozir ham ahvolimiz sataq. Butun musulmonlarni bitta palon diyor deyolmaysiz. Hamma musulmon. Amal qilmasa nima qilasiz? Qo'pol qilib aytganda o'zingdan ko'r deyishdan boshqa iloji yo'q. Hali rafiyadan talashgan, hali sunnat talashgan, hali mazhab talashgan, hali aqida talashgan, hali uni talashgan, hali buni talashgan. O'zaro talashish bilan band. Mana hozirgi o'sha o'zlaricha bo'lib olib jang qilayotgan joylarda ham bir qadam nariga o'tsa nomusulmon bor, yo'q, musulmon bilan musulmon urushadi faqat u yerda. Bir-birini otayotgan, otayotgandan musulmon, otilayotgandan musulmon. Holbuki buni aks etib urush kerak edi. Da'volar zo'r. Kitob, sunnat, haqiqat, adolat, aqida da'volar zo'r. U da'voni hamma qilaveradi. Ammo Rasululloh akram alayhi salatu vasallam bu yerda qoida qo'ydi. Uchta katta qoida qo'ydilar. Qonlari teng, obro'lari teng va ular bitta qo'l hammalar. Mana shu uchta qoidani, qani uchta jumla, uchta katta qoida hayotimizga asos bo'ladigan mabda butun hayotimizga ta'sir qiladi. Biz tubda o'zgartirish mumkin shu uchalasini tatbiq qilsak agar. Musulmonlar, umuman musulmonlarni aytmoqchiman men. Siz bilan biz 8 kishi 10 kishimiz. Umuman musulmonlar. Endi har kim qo'ldan kelgancha qiladi bu yo'q. Qoni teng degani kengisi obro'si teng degani. Ki hammalari ittifoq, hammasi bir degani. Ya'ni ala man siwahum deganlaridan murod qarshi kuch kelsa ular birlashadi. O'zaro ham o'zi urushyotmaydi. Nima uchun ixtilof shuning uchun yomonlanadi ixtilof? Shuning uchun yomonlangan ixtilof. Nimaga? Orada ixtilof paydo bo'lib qolsa, kelishmovchilik paydo bo'lib qolsa. Keyin dushman kelganda birlashamiz desiz, birlasha olmaysiz. Chunki ko'ngiz tortmaydi. Siz oldin bir-biringizga kechirimli bo'lib, bir-biringizni tushunadigan bo'lib, bir-biringiz bilan birlashib olishingiz kerak. Nimaga o'sha Buxoro amirligi bilan Qo'qon xonligi yoki boshqa bir-bir bilan qabilalar yoki amirliklar kelishmagan? Nimaga? Chunki ilgari nizom bo'lgan o'rtasida. Tashqaridan dushman bosib kelyapsa ham dushman ko'rib turib ham birlashmaydi. Ko'rsa ham birlashmaydi. Hozir ham shu. Chunki o'rtadagi nizo qalblarni bir-biridan uzoq qilib qo'ygan. Talashayotgan narsasi katta bo'lmaydi. Lekin shayton o'rtada katta qilib ko'rsatadi o'sha. O'sha holat musibatlarini onalaridan, eng kattalaridan. Yana aytdilarki, "An-nasu ka asnanil misht." Odamlar taroq tishlariga o'xshaydilar. Yuqori degani badiiy tasvir. Taroq tishlariga o'xshaydi degani hamma bir xil degani emas, bir xil bo'lmaydi, hech qachon. Lekin tengdirlar, ya'ni hammasining o'zining xizmati bor. Teng ko'riladi degan. Yana "Al-mar'u ma'a man ahabba." Kishi o'zi yaxshi ko'rgani bilan birgadir. Dunyoda ham oxiratda ham shu. Dunyoda ham siz ko'ngiz suv ichgan odam bilan birga bo'lasiz, lekin bu so'zni aslida oxirat uchun aytganlar. Bir kishi kelib qiyomat qachon degan. Qiyomatga nima tayyorlading deganlar. Ko'p namoz, ko'p zakot, ko'p sadaqat, ko'p ro'zam yo'q-u, ammo Alloh va Rasulini yaxshi ko'raman degan. Shunda aytganlar, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Kim kimni yaxshi ko'rsa, o'shun bilan bo'ladi. Meni yaxshi ko'rasanmi? Jannatim men bilan bo'lasan inshaalloh.
Yine başka bir hadislerde bir kişi gelip, ya Resulullah sizi sağınamam, uyuyup gitmem, sağınıp gitip kayıt gelemem. Uyuda oturup, ertelep, görüşüp gitip, keşif ayet geçe çıdamayayım ben. Sağınıp gitip yani kevalamam. Hazır o barsız şundayı. Cennete kirseyiz o. Elbette benim sıkırasız, benim kirsem eğer. Lekin sizin makamınız gibi benim makamım tek olmayıydı. Uzağa da kap getirmen, şundan mı havadır olamam. Sizi görmeye kalsam cennette kandı açı değil mi? Cennette uzun kızığı yok. Sizi görmeye kalsam kandı açı değil mi? Degende Resulü Ekrem aleyhissalatü vesselam şu gebet gelirler. Kim kimi yaş görse uşa bilen birgedir. Kıyamette cennette uşa bilen birge bulur. Lekin bunu notori talqin qilmaslik kerak. Bir kun bittasi menga telefon qildi. Ha, qoriga bir payg'ambarimiz aytgan ekanlar, har kim sevgan qizi bilan birga bo'lar ekanmi jannatda deydi. Bo'ladi sevgan qizi bilan, halol bo'lsa o'sha muhabbat. Xotini bilan masalan, bu notori talqin qilinmaslik kerak. Bu yerda muboh muhabbat aytilgan. Harom muhabbat emas. Halol muhabbat aytilgan. Endi Rasul akram alayhi salatu vasallamga nisbatan hammamiz muhabbatimiz bor, erkak va ayollar. Mubah muhabbet. Birge bulamız inşallah. Ayol ve erkek. Yani birge buluş diyen, bitti bir yaşayış diyenimiz. Yani görüşüp duruyoruz, ziyaretleşiş. Ha? Hızbelemiz birgemiz o hazır. Üyümüz başka olsa yani. Bir yurtta birge yaşayalımız. Şunu yokuşayken birgelik böyle. Düşünürlüğü mü? Üyümüz harfı olsa yani. Birgemiz. Görüşüp duruşumuz ve mülakatımız yüzdesinden. Ana şu manada birge bulunur. Lekin Ali'ye de noto'g'ri tushunmaslik kerak. Masalan, bir qizni yaxshi ko'rib qo'ygan bo'lsa, u boshqasi ayta ketgan bo'lsa, keyin qiyomatda eridan ajratib men avvalaman demaydi, deya olmaysiz. Ayol kishi kimi nikohida o'lsa, o'sha nikohida tiriladi. Oxirgisi bilan. Hammasini o'ldirib ketgan bo'lsa-chi? Hammasini jo'natib, keyin o'zi oxiri borgan bo'lsa, unda tanlaydi. Unda tanlaydi, ha. Hocam çünkü uzağa yaşasayla yakışı böyle. İhtiyar o zeylerde böyle. Üçüncü Abu Darda raziyallahu anhuge Ummu Darda dua kıyın kıyamette hem sen bilen böyle diyen. Ummu Darda iki de. Kettesi var, çikinesi var. Suğra ise etken. Ummu Darda, Suğra, fakihe. Etken de Abu Darda raziyallahu anhu meyli dua kılaman şartı şu ki mendenkin türmüşke çıkmak indiken. Şunun için Muaviye raziyallahu anhu halife as-sağ çoğunda hem unamayın. Ummu Darda. Ben Abu Darda bilen bulamam diye. Kimi nikahıda kalsa eğer o şende tirledik. Yani. Kimi nikahıda ölse yani ki ondanki nikahlanmese ahırda. Kalsa o şende nikahıda kalsa diyen yani. Ahırda nikahı bilen bulad diyen yani. Erkek şeye meşdeka de ki huram ala uğradı ki. İşte. Yine ettiler ki la hayra fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Sen unga sen unga ravo ko'rganni senga ravo ko'rmaydigan odamga sohib ham suhbat bo'lish va birga bo'lishda yaxshilik yo'q. Sen unga nimani istasang ravo ko'rsang, senga ham o'sha narsani istab ravo ko'rmaydigan odam bo'lsa agar, u odam bilan do'stlashma, u foydasi yo'q. Yaxshilik emas. Onda yaşlılık yok. Bana dost tutuştaki o tekette kaydı. Göreyim. Resulü Ekrem aleyhissalatü vesselam'ın hikmetlerini göreyim. Ben şimdi tatbik kıp göreyim de. Adamlar köpürak malıge karab, abrosuya karab, suratıya karab. Ha? Yani ki başka cihatlerine karab dost yaşadı. Yani ki hem sohbet boğuladı. Lekin bu yerde sohbetten murat birge buluş. Aşnalik yani. Aşna ağaynıçilik kımakçı olsayız, kim bilen aşna ağaynı bulayım? Resulullah'ın meyarlarını karayın. Senge, sen onge rava körgenle rava köre digen. Senge, sen uçun istediğenler sana istediğen adam bilen dost bul. Uçun bilen aşna bul. Yani nasuh degeni bu. Hayrıkhah degeni. Senge hayrıkhah bugen adam bilen, senge yakışlık istenen adam bilen dost bugen. Agar shundayki masalan boshqasi bilan do'st bo'lishda yaxshilik yo'q. Do'st bo'lishi mumkin. Yaxshilik yetmaydi oxirida. Yana aytdilarki annasu ma'adin. Odamlar konlardir. Bu so'z ham qani ikkita so'z juda chuqur ma'no. Buni ham siz tatbiq qiling, gapirib ketavermang. Tatbiqi qanday bo'ladi? Anna odamlar konlardir.
Maden, madenden murat biz dilimizde geldiği kimyoviy madde manası demez. Maden. Maden, maden yerde asla Allah yaratken boyliklerine aitler. Adam tilla, kumush, uran, va hokazo borku, kömür. Şunlar hepsi maden bo'ladi. Adamlar maden, madenlerdir. Adamlar kanlardır. Adamlar kan durmaz. Adamlar kandır deseniz hamma adam bitti olup kan bitti kan bo'ladi degan ma'no chiqadi. Yo'q. Adamlar kanlardır. Yani her bir kişi alohida kan. Madenge bu yerde tashbih baligh dedi. Yani o'zi aslida adamlar kanlarga o'xshaydi demoqchilar. Lekin o'ta ham o'xshashini ifoda qilish uchun to'g'ridan to'g'ri odamlar kanlardir deyaptilar. Bu odam sherdir deysiz. Sherga o'xshaydi desiz ham bo'ladi. O'zi sherga o'xshaydi demoqchisiz. Bu hayvon demoqchi emassiz. Bu odam sherdir deganingizda bir odamni jasurligini, jur'atli, shijoatliligini aytmoqchisiz. Lekin bu odam sher kabidir desiz, o'xshatish 100% chiqmagan bo'ladi. O'xshatish bor, lekin aynı sherda ham emas, ba'zi sherga o'xshaydi. Endi nimada o'xshaydi degan savol bor. Og'zidan sassiq hid kelish emas. Sherni og'zidan sassiq hid keladi. Yo'q. U shijoatga o'xshaydi. Siz aytasizki, bu odam shijoatda sherga o'xshaydi yoki bu odam jur'atda sher kabidir desiz, butun gap shu. Uni siz qisqartirmoqchi bo'lsangiz, bir tomonini kesasiz. Nima uchun o'xshatayotganingiz? Bu odam sher kabidir deysiz. Undan ham o'xshatishni baliq 100% ga chiqarmoqchi bo'lsangiz, bu odam sherdir deysiz. Qaysi jihatdan o'xshayotganini ham hazm qilasiz va o'xshatish so'zini ham o'chirasiz. Bu odam sherdir deysiz. Bu degani sherdan qolishmaydi degan. Shijoat. Sherga o'xshaydi desangiz, qolishi mumkin. Tushundingizmi? Sherga o'xshaydi-yu, sherchalik bo'lmasligi mumkin. Ammo bu odam sherdir desangiz, sherdan qolishmaydi degan bo'lasiz. O'shuning uchun bu tashbihni balig'i eng yetugi bo'ladi. Odamlar madanlardir deganlar shunaqa. Odamlar konlardir deganlar ayni kondaqa deganlar. Endi konga nima jihatdan o'xshatyaptilar? Vajhu shabah nima? O'xshatish jihatlari nima? Ko'pincha insonlarning xususiyati maxfiy qolib ketadi. Kashf bo'lmasdi. Oralarda katta qobiliyatlar bo'ladi, so'nib ketadi. İnsanların arasında katta qobiliyatlar so'nib ketadi. Tarbiya chatoligidan, ta'lim chatoligidan, muhit chatoligidan, sharoit chatoligidan katta qobiliyatlar so'nadi. Ahmad Zuvayl degan Misrlik olim o'tgan, kimyo olimi, Nobel olgan. Fizikadan olgan. 2016-yil o'tganmi-ken, 16-yil o'tgan. Ahmad Zuvayl xorij davlatlarida ham ko'p, Amerikada o'qigan, Amerikada doktorlik qilgan, Nobel olgan katta olim bo'lgan. Germaniyada bergan leksiyalarida butun dunyodan yuzlab fan olimlar yig'ilishgan, shunaqa obro'li odam bo'lgan. Shu odam bir gap aytgan. G'arbdagilar degan qobiliyatsiz bolalarini ham, omadsizlarini ham to ro'yobga chiqmaguncha mehnat qilishar ekan. Oxiri omadga, ro'yobga olib chiqishar ekan. Biz qobiliyatli, omadli bolalarimizni to omadsiz bo'lib rasvo bo'lguncha kurashamiz. Ular omadsiz bolalarini, qobiliyatsiz bolalarini omadga yetkunlikka olib chiqquncha kurashar ekan. Biz omadli, qobiliyatli bolalarimizni rasvo qilib, omadsiz bir najohsiz qilguncha kurashamiz biz degan. Ana shu qobiliyatlarning so'nishi ko'pincha hasaddan bo'ladi. Yoningizda zo'r qobiliyat bo'ladi. Men masalan deylik, rahbar bo'laman, shogirdim yoki men ustoz bo'laman, shogirdim mendan zo'r chiqib kelsa, ko'ra olmasdan shuni ustiga mag'zaba ag'darib bir bola qilib chalamanda shuni. Qobiliyatlarni yoki yomon sharoitlar so'ndiradi. Ochlik, chanqoqlik yoki ehtiyoj asosiy hayotiy ehtiyojlarini yo'qligi so'ndiradi. Qorni ochib turgan odam yulduz haqida o'ylamaydi u. U nonni o'ylaydi. Uni aqlida yulduzni kashf qiladigan quvvat bo'ladi, lekin non bilan band bo'ladi. Shunday qilib so'ndiramiz. Ma'dan deganlarining bitta ma'nosi, ya'ni ma'danga o'xshash jihati kishilarning qobiliyatlar yashirin bo'ladi, uni kashf qilish kerak degani.
İkinci manası vacih-i şebeh o'xshash jihatlardan bittasi. Madenler deyişlerden murat katta boylik. Bu bizga o'ta katta nazariyani beradi. Qanaqa nazariyani beradi? Xalq ko'paysa, inson ko'paysa aslida insoniyat boyishi kerak, yana ham obod bo'lishi kerak. Hozirgi iqtisodiy nazariyani g'ir teskarisi nimalar tatbiq qilgan yangi liberallarni nazariyasini g'ir teskarisi. Ularni tushunchasida 8 milliard insonga yerdir resurslar yetmaydi, kamaytirish kerak degan tushuncha bor. Virus chiqaradi, urush chiqaradi, bir balo qiladi, tug'ishni cheklaydi va hokazo. Tug'ishni yomonlaydi, oilani yomonlaydi, oilani parchalashga urinadi. Hamjinslikni ta'qibi ham shundan. Chunki erkak erkakdan bola ko'rmaydi, ayol ayoldan bola ko'rmaydi. Insoniyatni kamaytirish. Bu Rasul Akram alayhissalotu vasallamni nazariyalarga g'ir teskari, Alloh nizomiga teskari degan. Har bir inson kon deyapti Rasululloh. Faqat uni kashf qilishimiz kerak. Biz tug'ilgan bolani bo'ynimizga yuk deb emas, belimizga quvvat deb qabul qilishimiz kerak tug'ilgan bola. Qachon yuk oladi u? Biz uni shal qilib tarbiyalasak, bizga yuk oladi. Lekin uni nogiron qilib tarbiyalamasdan, sog'lom tarbiyalasak, belimizga quvvat bo'ladi u. O'zingiz oynangiz oling, 8 ta bolangiz bor. 8 ta o'zi ham qobiliyatli. Sog'lom bo'lsa, sizga quvvat oladimi, yuk oladimi? Bitta o'zingiz o'yling. Jamiyat shu oilaning kattasi bu, xolos. Belingizga quvvat bo'ladi. Lekin 4 ta nogironni tuqqan bo'lsangiz, bittasi ko'r, bittasi shal. Yoki sog'lom tuqqansiz, bittasining ko'zini o'rgansiz. Bittasining miyasini majalagansiz. Ikkinchisining oyog'ini shal qilgansiz. Uchinchisining qo'lini kesgansiz. To'ralasi yuk oladi keyin sizga. Tarbiya ta'limni to'g'rilashni o'rniga tug'ishni kamaytiradi. Yoki oilaga qarshi kurashadi. Yoki insoniyatga qarshi kurashadi. Bu g'irt, buzuq nazariya. Rasul akram alayhissalotu vasallamning mana shu so'zining tagida shu ma'no borda ko'ryapsizmi? Mana shu hozir dunyodagi eng katta hukmron bo'lib turgan yo'nalishga yetarli raddiya bor mana shu bitta so'zni. Ma'adinni o'zida. Balig'likni ko'ryapsizmi? Fasohatni ko'ryapsizmi? Faqat biz Rasulullohni tushuna olishimiz kerak. Kashf qilishimiz kerak so'zlarini ostini. Va tatbiq qilishimiz kerak. Tatbiq qilsak qanaqa bo'ladi? Farzandlarimizni kon qilib tarbiyalashimiz kerak. Yana kon deyishlaridagi ma'no nima? Birinchi hozirgi ma'noni to'ldiradigan bo'lsak, masalan o'zimizda har yili 500,000 bola tug'ilyapti hozir. Katta boylik bu. Millat uchun katta boylik. Bu yil 500,000 tug'ildi degani 10 yil oldingi 500,000 voyaga yetdi, 400,000 voyaga yetdi degani. 10 yil oldingi 400,000 voyaga yetdi degani. U degani 400,000 odamga yarasha ta'lim tarbiya maskani va yemoq ichmoq, yashamoq yeri, ibodat qilmoq, o'qimoq, o'ynamoq yerlarini yaratish kerak degan. Ya'ni 400,000 odamga ko'payganimiz yoki 500,000 ko'paysak, o'shancha odamga mamlakatda sharoit yaratish kerak bo'ladi. Xo'p, o'sha pul talab qiladimi? O'ta katta pul talab qiladi. O'ta katta mehnat talab qiladi. Lekin shu mehnatni biz qila olsak va ularni biz yaxshi o'qish yeri, yaxshi ishlash o'qish yeri, oldin o'qish bilan ta'minlash kerak, ishlash keyin o'zi topadi u ishni. Yaxshi ta'lim, yaxshi yashash va yaxshi ibodat yerini biz yaratib bersak, ular kelajakda har bittasi minglab shunaqa yerlarni yaratadigan odam bo'lishi mumkin. Lekin shunga yarasha salohiyatli qilib tarbiyalashimiz kerak ular. Dunyo ilmlarini yaxshi o'qisin. Oxirat ilmini ham yaxshi o'qisin. Dunyo talashib o'lib ketmasin bir-birini yeb. Biz bundan o'zimizni farzandlarimizni ham konligini bilishimiz kerak. Ya'ni bolangizni kashf qila oling. Farzandingiz. Mendaqa bo'lasan demang. Sizda yaxshi bo'lishi mumkin. Otangdaqa bo'lasan demang. Otasida yaxshi bo'lishi mumkin. Uni kashf qiling. Ma'danni kashf qilinadi. Demak, bu yerda biz insonni kashf qilishimiz kerak. Bu nima qobiliyat nimaga bu? Kasbchilik ham kasbchilikka bering. Shopir bo'lasan demang. Qobiliyati fizikagami? Qori bo'lsin mayli, fizik bo'lsin. Bulla bo'lasan demang. Qobiliyati IT-gami? IT-da olsin. Qobiliyati fiqhgami? Fiqhda olsin, muhaddis bo'lasan demang. Men Buxoriyni havas qilaman, muhaddis bo'lasan demang. Qobiliyati fiqhmi? Fiqhda olsin. Demak, bolani kashf qilish kerak. Matematikami uni aqli, riyoziy aqlmi, riyoziy aql bering matematikaga. Ko'proq tuyg'u bilanmi,
bering mesela edebiyotga. Fantaziyasi zormi bering. Ana shunday yo'naltirilishi kerak. Bu ma'dan degani shu. Kasb qilinishi kerak farzandlar. Yana ma'dan deganlarining ma'nosi har xil degani. Aslida bu hadisni vorid bo'lgan o'rni shunaqa. Ya'ni konlar bir xil bo'lmaydi. Bo'lmasa konlar bo'lmaydi u. Hamma yotilla bo'lsa qadrli bo'lmaydi ish. Samarali bo'lmaydi. Tilla ham qadrli bo'lmaydi. Ya'ni kimdir ko'mir, kimdir tilla. Hamma bolam tilla bo'lsin demang. Orada ko'mir ham kerak. Tillani yoqib bo'lmaydi peshkaga. Ko'mirni xizmatini qila olmaydi tilla. Demak, odamlar har xil, har xilligini siz qabul qiling. Ha. Qabul qiling kishilarning har xilligini. Sizdaqa fikrlamasligini qabul qiling. O'sha uni madanligi shunda uni. Siz bilan bir xil fikrlaydigan bo'lsa, u madan bo'lmaydi u. Yana bu madan deganlarining yana bir ma'nosi kishilardan to'g'ri foydalanalsangiz manfaat keltiradi degan. Yuqorida aytganimizni, ya'ni soddaroq lafz bilan aytsak, to'g'ri foydalanalsangiz hammadan foydalanishingiz mumkin. Atrofingizdagi do'stlaringiz ham palonchi yaxshi-yu, palon tomoni yoqmaydi. Pistonchi zehirligu unaqa. Palonchi juda fikrligu, lekin bu tomoni yoqmaydi deydigan bo'lsangiz, hech kimdan foydalana olmaysiz. Atrofingizdagi har kimdan foydalana oling. Ustozmisiz, shogirdlaringizdan foydalaning. Har biridan o'ziga yarasha yetuk inson chiqadi. Ular ma'dan. Yana ma'danga o'xshatishlari, ma'dan odatda qazib olinishi qiyin bo'lgan narsa. Tilla nima uchun qadrli? Tuproq qadrsiz. Tuproq yerdi beti bo'lgan uchun. Tillani hosil qilish qiyin bo'lgan uchun. Gavhar qimmatbaho toshlar nima uchun qimmat? U tosh yerdan chiqqan narsa u. Hosil qilinishi qiyin bo'lgan uchun. Hosil qilinishi qancha qiyin bo'lsa, shuncha qadrli bo'ladi. Temir ham tuproqdan olinadi. Tillada qa. Nimaga temir arzon tilla qimmat? 1 gram tillaga 1 kilo undan ko'p temir beradi nimaga? Hosil qilish, yetishtirish oson bo'lgani uchun. Kishilarni ma'danga o'xshatishlarida shu ma'no bor, ya'ni kimdandir hosil qilish oson bo'ladi, kimdandir qiyin bo'ladi. Yana shu ma'no borki, kashf qilish, qazib olishga mehnat kerak degan. Shunchaki tashlab qo'yib, kiyimini kiydirib, ovqatini berib qo'yaversangiz, u kelajakda yetuk odam bo'la olmaydi u. Hayvon boqqanday boqadigan bo'lsangiz. Uni siz o'rganib, ruhiyatini o'rganib, aqliyatini o'rganib, kashf qilib, uni siz yetishtirishingiz kerak, hosil qilishingiz kerak, undan tilla chiqish kerak, undan kumush chiqish kerak. Ishlov berilishi kerak degani. Yana bitta ma'nosi. Ko'rdingizmi? Annasu ma'adin. Ikkita so'zning ma'nosi qancha? Bu hozir esimizga kelganlari yana chiqadi. Mana bu Rasul akram alayhisolatu vasallamning fasohatlari va balog'atlari aqllari naqadar yetukligidan. Hadis shariflarni o'rgansangiz, sahih hadislar taqriban 10 mingtaga boradi. Odatda kitoblarda, musnadlarda sunanlarda tarqagani 50 mingta. Juzlarda va hokazolar bilan 200 mingtaga borgan deydi. Imom Suyuti 200 mingta hadisni yoddan bilgan. Va aytganlarki, agar yana hadis topsam yodlardim deganlar, topolmagan. Endi haligi ba'zi siz rivoyatlarda eshitasiz, naqllarda Imom Ahmad 1 million hadisni yozgan deydi. Ular bitta sanadda bitta hadis sanadida bitta odam o'zgarib qolsa ham yangi hadis deb qaraavergan. Tushundingizmi? Masalan deylik, Al-Muslimu man salima al-Muslimunani palonchi rivoyat qilgan va pistonchi va pistonchi desa 3ta hadis deyiladi shu. 3ta sahobadan 3tadan 9ta odam rivoyat qilgan bo'lsa, shu hadisni 9ta hadis deyiladi. Keyingi tabaqada 30ta odam rivoyat qilgan bo'lsa, 30ta hadis bo'ladi shu hadis. Sanadda tarix o'zgarishi bilan yangi hadisga hukm qurishadi. O'shuna qo'li 1 million to'p ketgan, o'zi 1 millionta gap degan emas u. O'sha 10 mingta sahih hadis, yoki 50 mingta mutadavval hadisni oladigan bo'lsangiz, iste'moldagi, oradagi kitoblardagi qo'llangan hadislar. Shularning orasida ular endi Rasulullohning ko'rinishlariga bog'liqlari bor, sahobalarning gaplari bor Rasululloh haqlarida, ha? Alayhi salatu vasallam, yoki tobiinlarning gaplari bor, shunaqa hammasi bo'lib. Orasidan Rasulullohning og'izlaridan chiqqan so'zlarni o'zini terib chiqsangiz,
Rasulullah'a taalluqli voqealarni chiqarib qo'yib tashqariga. O'zlarini og'izlaridan chiqqan so'zlarini o'zini yig'ib kelsangiz, o'ta kam bo'ladi. Juda kam bo'ladi. Og'izlaridan chiqqan so'zlarini yig'ib kelsangiz, o'ta kam bo'ladi. Bilmadim, 2000 tadir chiqar masalan. 3000 tadir sanab chiqmagan, lekin o'ta kam. Agar 10000 ta degan taqdirda ham siz o'zingizni 1 yillik gapingizni yozingda, undan ko'p chiqadi. 10000 dan ko'p chiqadi aniq. Oddiy masalan, mana shu biz aytayotgan darslarni ovozni yozib qog'ozga ko'chirib sanab ko'ringlar. 10000 dan ko'p chiqadi. Bu nima degan? Rasululloh kam gapirganlar degan. O'ta kam gapirganlar. Sizga hadis qator kelgani uchun 10 yil, 15 yil orasida gapirilgan gaplar sizga ko'pga o'xshab ko'rinadi. Lekin 10 yil mobaynida, 15 yil mobaynida aytilgan gaplar ular. O'ta kam gapirganlari kelib chiqadi. Bu aqllarini o'ta yetukligidan, bu ashobi kiromni aqllari yetukligidan o'sha kam gap bilan kifoya qilingan. Annas ma'adin desa bo'ldi, tushunish o'rgan u yog'ini. Bizdaqa kalib o'tirishga ehtiyoj bo'lgan emas. Rasul akram alayhi salatu vasallamning so'zlarini jamlab kelsangiz, hammasi shunaqa salmoqli so'zlar, o'ta salmoqli gaplar. Bu yerda endi o'sha eng yana ham salmoqlik, salmoqlilikda ham darajalar bor. Eng yetuklaridan ba'zi misollar keltirganlar, bundan ko'p ham boshqa bor. Keladi yana pastda ham. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, Rasul akram alayhi salatu vasallamning fasohatlari, balog'atlari va aqllari shu darajada yetuk bo'lgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu hadis aytganlarida qator qilib Oyisha radhiyallohu anha shuni rad qilganlar. Yoqlamaganlar. Aytganlarki, Rasulullohning gaplari bunaqangi qator gapirish bo'lmasdi. Balki oz gapirardilar, takrorlardilar. Odamlar yodlab olishga ulgurar edi. Gapirsalar, gaplarini sanab olsang ulgurarding deganlar. Lekin hozirgi davrda kishilarni aqlida ko'p gapirishga ehtiyoj bor. Shuning uchun sharhlab, maydalab, chaynab gapirishga muhtoj bo'linyapti. Biz o'zimiz ham mana shu kitoblarni sharhlayotganda, masalan, men bilamanki, ustozlardan o'qigan paytimizda shu aytayotgan sharhlarimizni 10dan 1ini ham ustozdan olmaganmiz. Kifoya qilgan. O'sha matnni o'ziga ozgina ta'liq berishgan kifoya qilgan. O'shundan xulosa yasalaverdi. Lekin o'sha matnni o'zini aytib bersangiz, kishilarni hozirda ko'pchiligini idrokiga ko'zlangan maqsad yetib bormayapti. Natijada uni maydalash, hejjalab, izohlab, yana takrorlab aytishga ehtiyoj bor. Sekin-sekin ilmiy saviya o'ssa, yuqoridagidaqa bo'ladi keyin. O'sha ozgina so'z bilan kishi anglaydigan bo'ladi, katta ma'nolar. Bu ham yomon emas, albatta yaxshilikka inshaalloh. Lekin biz bu yerda bir nuqta aytmoqchi bo'lgan nuqtamiz Rasululloh akram alayhi salatu vasallam kam gapirganlar. Sahoba ikromlar kam gap bo'lishgan va oz so'z bilan, kam gap bilan ko'p narsani idrok etishgan. O'zlari oson idrok etganlari uchun naqlda ham qisqa so'zlar bilan naql qilishgan xolos. Yana ikkinchi bir jihat bor. Yuqorida aytganimizdek, aytilgan gaplarni hammasi ham so'zma-so'z qolmaydi esda. Bir qismi tushib, asosiy ma'nosi, asosiy ifoda qilinadigan jumlalar qoladi insonning esida. U jihati ham bor. Endi bu silsila bo'lib davom etadi hali. Yana inshaalloh bir qancha so'zlarini keltiradilar. Inshaalloh keyingi darsda davom ettiramiz. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا إنك